Norvegiya terma jamoasi chang'i poygalarining erkaklar o'rtasidagi estafeta bahslarida g'alabani qo'lga kiritdi. Didrik Tensent, Martin Jonsrud Sundbyo, Simon Kryuger, Johannes Klubu to'rtligi poygada eng yaqin ta'qibchilari Rossiya vakillaridan tezroq harakat qilishdi. Rossiyalik olimpiya atletlari sharafini Andrey Larkov, Aleksandr Balshunov, Aleksey Chervotkin hamda Denis Spitsov himoya qilishganini ta'kidlash kerak. Bahslarning bronza medali Fransiya terma jamoasiga nasib etdi.